Yana bitta sharmandalik. Metal qaysi? Opa, agressiya. Rus blogeriga iki o'zbek yigit hujum qildi. Opa! Сейчас полиция приедет, разберемся. Odobni odobsizdan o'rganishimiz kerak. Tarbiya bilan ajralib turishimiz darkor. Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan Kabina Hamroqulov Murolov. Siz Uzbom TV kanalini tomosha qilmoqdasiz. Aziz obunachilar, bugungi video rolikimizda biz sizlar bilan o'sha internet tarmog'ida hozirda mashhur bo'layotgan bir mavzu. Ya'ni Rossiya Federatsiyasining bir blogeri bor, Artyom Wolf deb nomlanadi YouTube kanali va u Aktivist Uz, ya'ni bizdagi Aktivist Uzni ruscha versiyasi. Bunday blogerlar Rossiya Federatsiyasida juda ham ko'p, ayniqsa o'sha magazin, restoranlarga как Revizero deb kirib, o'sha prosrochenniy tovarlarni tekshirishadi. Ya'ni muddati o'tib ketgan tovarlarni tekshirishib, video tasmaga olishadi. Va bu Rossiya Federatsiyasining konstitutsiyasida yozilib qo'yilgan, ya'ni potrebitel yoki o'sha magazinda video tasmalarga bemalol olish mumkin degan qonundan foydalanib, shunday blogerlar o'sha joylarda video tasmalar olishadi. Ushbu hodisa ham shunday bo'lgan. Ya'ni Artyom Wolf bir magazinga tashrif buyuradi. Ushbu magazinning kassirshasi ham bizni kassirsha, ya'ni O'rta Osiyodan kelgan rus emas va u yerda ikkita ishchi ishlayotgan bo'ladi. Birini ismini Suhrob dedi, birini adashmasam Akmal dedi. Albatta video rolik davomida sekin-asta biz ko'rib olamiz. Aziz obunachilar, hozirda ruscha tushunmaydigan akalarga ham iloji boricha tushuntirib o'taman. Shuning uchun bemalol joylashib o'tiring. Hozirda biz sizlar bilan ozgina tarbiyaviy soat o'tamiz. Небольшой видеоролик. Qizdan so'rashyapti, bu yerda nima qilyapsizlar desa, qiz o'sha kameraga tasvirga olayotgan qizni ko'ryapsiz. U agressiya yo'qsa millatparastlik qilmasdan shu yerda video olmoqchimiz. Yuzida ulupka bor, ya'ni kulib tabassum bilan biz bu yerda video olmoqchimiz, kichkina video. Buni aytishiga qaraganda Artyom Wolfni bu magazinda ichida reklamni video olmoqchi bo'lgan. Ili prosrochenniy tovarlarni olmoqchi bo'lgan. Nima olmoqchi bo'lsa ham qonun taraflama to'g'ri ish qilyapti birinchi uchrashuvda. Kassirsha birinchi uchrashuvda o'zi ruxsat bergan. Kassirsha bu bolalar na bir formada yo ahranni formada ham emas. Kassirsha bu yigitga qarab mishayt qilmanglar, ya'ni siyomka qilayotganiga xalaqit qilmang, Suhrob ruxsat berdim deganday qilyapti. I shu yerda uje Suhrob agasi sirazi uje asabi buzilib, men o'ylabman bu videoda boshda Suhrob bu magazinda egasi оказывается. Oxirida ko'ramiz. Не делайте здесь. Что? Нет. Не делайте. Вот. Хотите пожалуйста. Тут магазин. Это общественное место. Нет. Я могу делать. Не снимайте меня. Если вам не нравится, вы можете выйти из кадра. Нет, давай. Выходите отсюда. Если вам не нравится, можете выйти из кадра. Ключевое слово. Любой joyda, любой tasmada olinayotgan joyda, siz общественный местодасыз, ya'ni ommaviy joyda sizni tasmaga olayotgan bo'lsa, sizni haqqingiz bor kameradan qochishga. Agarda kamera sizni spetsialni orqangizdan kelib olayotgan bo'lsa, da, unda ular qonunni buzayotgan bo'ladi. Lekin kamerani oldiga kelib olam bunday qilib turib, olmang meni deb keladiganlar bor, ba'zilar bilasizlar, meni olma deb turib kameraga keladi. Xuddi shunday mana Suhrob ham shu ishni qilyapti. I bu yerda hech qanday bir qonun buzilayotgan joyi yo'q. Lekin Suhrobni kallasida ikkita maymun urushtirib o'tiribdi. Ya'ni qonun buzilayotgandek. Нет, если тебе не нравится, ты можешь выйти отсюда. Нельзя говорить. А я говорю, можно. Нельзя. Ты кто вообще? Давай. Ikkinchi sherigi ismini hali aytmaydi. Agar aytsa aytishim mumkin. Tanishtirib o'taman. Bu ikkinchi sherigi ham ikkalasini eng qizig'i aytdilar, dokumenti yo'q. Lekin bular potrebitel, ya'ni klientga yaxshi muomalada bo'lish kerak. Bularda direktori haydavar deb ruxsat bermagan. Ну, nimagadir bular agressiya bilan muomala qilyapti. Не толкайся. Иди отсюда, блядь. Опа, агрессия пошла. Так, давай. Иди отсюда, давай. Иди отсюда, давай. Суфроп, успокойся, Суфроп. Нет, нельзя здесь. Суфроп, успокойся, я тебе еще раз говорю. Ничего не снимает. Они кино снимают. Ular kino olyapti. Suhrob, bezovta qilma, ya'ni mishayt qilma ularga. Deb kassirsha 3-4 marta aytdi. Kassirshani og'zini yopishga harakat qilishyapti.
Men bu videorolikni chiqarishimdan maqsad, bu videoda 1 soat o'zida 300 mingdan oshiq rus millati ko'rdi. Buning ichida biz o'zbeklar ham bo'lishi mumkin. Odobni odobsizdan o'rganishimiz kerak. I bu nima qilyapti? Так. Здесь магазин. Надо продать. Здесь магазин. Ну что ж. Нет, нет, просто сидите на месте. Что-нибудь. Покажите что-нибудь бумажки. Яъни қандайдир давлат томонидан biror bir qonuniy qog'oz. Ya'ni tekshirish uchun hech qanday qog'oz kerak emas. Bu oddiy bir patrobitellar i telefonda videoga olyapti, professional syomka emas, kameralar bilan kelgani yo'q. Ikkita telefonda syomka bo'lyapti, i mikrofonchasi bor yonida. Bular show yaratib berishdi Artyom Wolfga. Artyomga kontent yaratib berishdi. Juda ham bir ommaga tarqaydigan kontent yaratib berdi. Bumashki, что выразили? Нет, нет. Какую бумажку? Конституция Российской Федерации. Закон, открой. Кто разве? Какой Российской Федерации, в которой ты находишься сейчас? Ну, покажи, Конституция. Ну, покажи свои эти документы. Какой? Нет, нет. Ты кто, что тебе показывает? Ты от кого ты разве сейчас здесь? Не надо девушке запрещать. Сухроб, успокойся. Смотри, толкается. Смотри, смотри, отбирай эту бедку. Мен шу ерде койыл калдым, кыз балага япшып, яни оша рус кызга япшып, колудан телефонду алмакчы болду да. И у қызға травма берді, яғни қолыны юмталап алған. Бармағын юмталап алған бұл жігіт. Чүнки тартқанда, телефонды тартқанда. Бұл уже уголовное преступлениеге келеді. Яғни қыз балаға күш ішлетіш. Бұл жерде екеуі тұрып көшеге апшып кетті. Артем, стой. Артем birortasiga bir qattiq tegani yo'q, chunki u biladi, что bu show bo'lyapti. Ya'ni bu uchun bu narsa kerak, ya'ni talk show. U yerda ikkita bola ular tushunmaydi, что butun dunyo ularni ko'rishini. Artyom sezadi, u blogger. Bunga provokatsiya kerak. Ya'ni o'shunaqa to'polonlar kerak. Shu uchun ham do konca oxirigacha turdi. Va ikki yigitni kelinglar ozgina matat qilamiz endi. Ikki yigitni melisalar solib hozirda protokol ustidan tuzildi. Kelasini ham dokumenti yo'q ekan. Eng qissadan qissa shu bo'ldiki, Artyom Wolf direktor bilan gaplash, ya'ni upravляющий этого магазина. Bu magazinni boshqaradigan insonlar boshqa ekan, aziz obunachilar. Bu yerda ikkita yigit, bular oddiy bir podsovshiklar, ya'ni o'sha biror bir tovarni olib, tovarni qo'yadigan insonlar. Pasporti ham yonida yo'q, registratsiyasi yo'q. Lekin aziz obunachilar, mana hozir o'sha upravляющий магазин, upravляющий магазинчи kechirim so'rayapti Artyom. Я очень извиняюсь. Bo'ldi, ular yo'qotam. Ну, вообще так стыдно, честно говоря. Вы хозяин магазина, да? Ну, управляющий. А кто эти ребята? Они у вас разнорабочие или кто? Они у нас никто. Они у нас никто. Яъни булар биз учун ҳеч ким. Тасаввур қиляпсизми, ҳозир бу болалар қанака подстава бўлди. Ya'ni ular magazinni ko'tini qutqarmoqchi bo'lishgan, ya'ni magazinda prosrochkaning tavallar bor. To'polon qilib, u qilib, rusti turtib, qiz boladan telefonlarni oldida, lekin qissadan qissa kim bo'ldi ular? Nikto. Ya'ni hech kim. Hech kim. Miyaga sig'dirib bo'lmaydigan gap. Bechoralar butun dunyoga sharmanda bo'ldi. O'sha ikkita bola melisalar bularni dokumentlarini yo'qligi uchun olib ketdi hozir adliyaga. Hali bu bola ustidan ularni yozadi, qiz bola yozadi. Bular yo'q deganda 15 sutka o'tiradi, yoki balkim 1 oydir, yoki 1 haftadir, balkim 3 kundir, balkim 1 kundir, lekin o'ziga yarasha o'tiradi. Yoki shtraf to'lashadi, yoki pora bilan chiqib ketadi. No qissadan qissa magazinda bular hech kim degan nomni oldi butun dunyoga. Aziz obunachilar, biz bundan qanday xulosa qilishimiz mumkin? Agarda sizni biror bir rus blogeri, o'zbek blogeri, aktivist o'zga o'xshagan yoki boshqa blogerlar magazinningizga tashrif buyurib, video qilmoqchi bo'lsa, bu qonuniy. Lekin siz un bilan to'polon qilib, urush janjal qilib, yo'q, bunga o'xshagan bir maymun ko'rsatish shouni qilib bersangiz, blogerlarga bu naborot foyda. I blogerlar bundan foyda topadi. I siz esa oxirida nikto degan so'zni olasiz xolos. Albatta bu videoni oxirigacha ko'rib, men u ikki yigitga achindim ham.
Çünkü ular boshda magazinni himoya qilmoqchi bo'lgan. Lekin ozgina ahmoqligi ham bor. Biz azizlar tarbiyani tarbiyasizdan o'rganishimiz kerak. Bunday holatlar takrorlanmasligini xohlar edim va Rossiya Federatsiyasida yurgan barcha mo'min musofir aka-ukalarimiz bunday video rolikdan keyin albatta o'zlariga xulosa chiqarib, birinchi o'chirda Rossiya Federatsiyasida yuribsizmi, rus tilini mukammal o'rganishga harakat qiling. Ikkinchi o'chirda agarda siz o'zbek yoki qirg'iz, tojik fuqarosi bo'lsangiz, iloji boricha o'zingizni kultura, ya'ni tarbiyangiz bilan ajralib turing. Uchinchi o'chirda o'zingizni vostochniy bolaligingizni butun dunyoga ko'rsating. Bunday yo'l bilan emas, o'zingizni tarbiya fil atvoringiz bilan. Qo'ldan kelgancha aziz obunachilar sizlarga maksimal darajada produktivni video qilishga harakat qildim. Albatta bunday video roliklarni ko'rganimizdan keyin bizni ongimiz ancha o'sadi. Bunday holatlar takrorlanishiga biz yo'l qo'ymaymiz. Agarda sizni magazingiz bo'lsa, restoraningiz, kafeingiz bo'lsa, iloji boricha takrorlab o'taman. Bunday video shoularga tushib qolishdan o'zingizni saqlang va iloji bo'lsa chiqib keting. Chunki magazin sizniki emas. Siz u yerda nikto degan nomni olyapsiz. Pus upravlyayushilar yoki direktorlar hal qilsin. Bu bolalar shuna qilsa bo'lar edi. Lekin ming afsus, bular endi deport bo'ladi. Aziz obunachilar, video rolik ostiga like bosing va kanalga obuna bo'ling. Kelgusi video roliklarda ko'rishguncha sog' bo'ling. Omon.